posti xizmati batalyoni yo'l harakati xavfsizligini qatiradi. Fuqarolarimizni tinchligi, osoyishtaligini saqlash. Ikkisini birini. Xavfsizlik nuqtai nazarida endi 91lik ayting. 582. Obor hali ko'rsataman kameralar yonib turibdi. Oldiyon oynalari ruxsatnomasiz qoraytirilgani aniqlandi. Yordam qilib, bizlar tartib bizlar o'qitdik. 4 12 2 3. Nima bo'lmas bor? Boshlaysizlar qolgan mana shu 16 ma'lumotni ro'yxatda turgan tegmay ko'raman. 16 ta 6-oyli ertaga nima bo'ldi?